Assalomu alaykum bolasini o'qitib olim bo'lishingni orzu qilganlar. Assalomu alaykum, ilmu ma'rifatli o'zbegim. Yoshlar telekanalida Rostini ayting tok shousi boshlandi. Azizlar, bugun sizlar bilan yoshlarni ilm fanga qanday jalb qilish mumkinligi, xalqaro olimpiadalarda maktab o'quvchilarimizning g'alabalari haqida gaplashamiz. Davlatimiz taraqqiyotida ilm fanga muhim e'tibor berishlik albatta yurtimizni rivojlanishiga katta hissa qo'shadi. Yoshlarimizni qanday qilib ilm fanga qiziqtirish va aynan ular uchun qilinadigan sharoit-sharoitlarimizni qay darajada muhimligi haqida sizlar bilan suhbatlashamiz. Bugun yoshlarimizni aynan ilm fanga jalb qilish uslublari va albatta unga qilingan e'tibordan so'ng qilinayotgan, ko'rsatilayotgan natijalar haqida gaplashishlik uchun mutaxassislar taklif qilganmiz. Yoshlarni ilm fanga yo'naltirish, ular o'sha yoshligidan o'z salohiyatidan kelib chiqqan holda kelgusi taraqqiyot uchun zarur bir kadr bo'lib yetishishi uchun bu juda bir muhim yo'nalishlardan biri, ayni biz o'zimiz mas'ul bo'ladigan yo'nalish hisoblanadi va ayni mana mavzu ham shu doirasida ekanki, xalqaro fan olimpiadalari, mahalliy olimpiadalar umuman iqtidorli yoshlar hisoblanadi va bugungi kunda mazkur yo'nalishda 2019-yil davlat rahbarimiz fan olimpiadalari g'oliblari, ularni o'qituvchi ustozlarini, umuman mana shu tizimni to'liq isloh qilish to'g'risidagi bitta qarorlari bilan haqiqatda bu tizim yangitdan tug'ildi va amaliyotga joriy qilindi desak bu to'g'ri bo'ladi. O'shanga qadar davrda o'sha o'qituvchilar, o'quvchilar, rag'batlantirish mexanizmlari mavjud bo'lmagan. Bugungi kunda men o'ylayman, mana yoshlarimiz ham o'tiribdi, qo'llab-quvvatlashadiki, hattoki o'sha oltin medal sohibi, umuman kumush, bronza medal sohiblariga 150 million atrofidagi pul mablag'larini beryapmiz va bir nechta fan olimpiadalariga o'zbekistonlik yoshlar ishtirok etadi. Eng quvonarli holat shundan iboratki, bugungi kunda ayni fan yo'nalishida ishtirok etayotgan o'quvchi qizlar va yigitlar shu yo'nalishda kelgusidagi olim bo'lishga, shu yo'nalishdagi bir fan arbobi bo'lishga, shu yo'nalishdagi bir ilmiy darajadagi shaxs sifatida shakllanishga harakat qilishyapti. Bundan birgina misolni aytishim mumkinki, mana so'nggi yillardagi xalqaro va respublika g'oliblarining aksariyat 70% fan mutaxassisligiga, demak, oliy ta'limni davom ettirishni tanlashgan. Yana bir quvonarli raqam shundaki, 2023-yilda butun tariximiz mobaynida eng yaxshi natija bo'ldi. Bizda fan olimpiadalari, umuman xalqaro olimpiadalar ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi nufuzli xalqaro fan olimpiadalari. Bu nufuzli deyilishiga asosiy sabab butun dunyo mamlakatlaridan faqatgina belgilangan bitta terma jamoa ishtirok etadi. Ikkinchi turi, demak, mintaqaviy xalqaro olimpiadalar qilib belgilanganki, bu yerda har bir mamlakatdan bir nechta jamoalar, terma jamoalar ishtirok etishga ruxsat beriladi. Ayni mana shu nufuzli olimpiadalarimizda O'zbekiston tarixidagi eng ko'p medallar qo'lga kiritildi va 13 tani tashkil qiladi. Bu nufuzli olimpiadalarda jami 23 nafar o'quvchilar ishtirok etadi. Bu matematika, fizika, kimyo, biologiya va informatika fanlaridan, demak, ishtirok etadigan bo'lsak, mana shunda, demak, 13 nafar, ya'ni 2 ta oltin, 1 ta kumush, 10 ta bronza medallarni qo'lga kiritgan yoshlarimiz bu tarixiy bir rekord darajasiga yetishdi. Bu hali bu oxirgi natija emas. Hozir ham, demak, ishlar davom etyaptiki, bu yil har doim, demak, yoz faslida, ya'ni iyul, avgust oylari bizda butun dunyo bo'yicha xalqaro fan olimpiadalari o'tkaziladigan mavsum hisoblanadi va hozirda bu yilgi terma jamoalarimiz bilan ham ishlar olib borilyapti. Ularni o'sha tegishli mutaxassislar, xorijiy mutaxassislar, o'zimizdagi fan olimpiadasining g'oliblari ular bilan bevosita ishlayapti. Men o'ylayman, bu ilm fanga yo'naltirishga, umuman o'sha iqtidorni ochib berishga juda katta bir maydon hisoblanadi. Aynan fan olimpiadalari va o'quvchilarni unda ishtiroki o'zini kelajakdagi hayotdagi o'rin topishga, umuman ilm fanni keyingi bosqichlarni egallashga bir o'ziga xos bir mezon deb sanaladi. Bilasizmi, ajoyib yangiliklar, ajoyib yutuqlar. Lekin ajoyib yutuqlar bo'lgan joyda baribir muammolar bo'ladi. Muammolar eskidan bo'lgan. Olimpiada oldin yo'qmidi? Ha, bor edi. Lekin olimpiadaga qatnashadigan bu kabi o'quvchilarimiz kamroq edi. Nimaga? Ular bilan ustozlar alohida ishlamasdi. Ularni qandaydir bu narsadan balki foydasi bo'lmagani uchunmi? Chunki qanday qilib uyingda bolang och, sen bu yerda o'z bo'sh vaqtingni o'quvchiga ketqizib, yana o'quvchi tayyorlaysan. Hozirgi kunda olimpiada ishtirokchilarini tarbiyalagan o'qituvchilarni oyligida ham bu narsa quvonarli ko'rinib turibdi. Biz jamoamiz bilan masalan bir necha yillardan beri tayyorlanib, xalqaro olimpiadalarga tayyorlanib va ularda ishtirok etib kelyapmiz.
Men öyleşim böylece, hazır ki ahir yıllarda yaşlarına, olimpiyadalarga ve başka her hal türlü hal olimpiyadalarga katnaşıp iştirak etmiş kızıkçıları ortgan. Çünkü mesela olimpiyadalarını yutganingizde Özbekistan tomonidan, Xalq ta'lim agentligi tomonidan sizge mukofotlar beriladi. Ve üniversitelerge, Özbekistan'daki institutlarga sizge grant ajratiladi. Shuning uchun men bu savolga yo'lashim bo'yicha oxirgi yillarda bir necha yillarda yoshlarga qaratilgan e'tiborlar va yutuqlar agar evaziga beriladigan mukofotlar narsasi ancha oldingilarga nisbatan ortgan. Shu natijasida. Shu natijasida yoshlar ancha olimpiadalarga qatnashishga qiziqishi ham ortgan. Hozirda oldinlari xalqaro olimpiadalarda uncha e'tibor kamroq bo'lgan, kam xalqaro olimpiadalarga qatnashilgan O'zbekiston tarafdan hozirda esa mintaqaviy va nufuzli xalqaro olimpiadalar ko'paygan. Misol uchun matematikani o'zida ham 1 yilda 8 ta 9 ta olimpiadalargacha ko'paygan. Oldinlar misol uchun matematika fanidan faqat nufuzli xalqaro olimpiadalar qatnashardi. Yil ortgan sari olimpiadalar ko'payishni boshladi va shunga yarasha menimcha, mening fikrimcha olimpiadalar ko'paydi. Men 7 yoshimdan hunar o'rganganman. Aslida Respublika Barkamond avlodga borganman. U yerda ingliz tili fanini o'rganar edim. Borishdan o'zi maqsad shu bo'lgan, lekin to'garak xonani ko'rganman. Juda ham chiroyli bezatilgan, ya'ni o'ziga jalb qiladigan xona. Edim, men unga qiziqqanman. Ya'ni munchoqlarga har bir odamning o'z qiziqishi bo'ladi. Men hunar bo'yicha qiziqib va hozirda juda ko'p yutuqlarga erishganman. Hozirgi kunda ko'pchilik telefon bilan vaqtini o'tkazmoqda, ya'ni kitobga e'tibor kamroq. Hamma ham kitobga qiziqmaydi. Ya'ni ko'p telefon rivojlangani tufayli menimcha hozir hamma telefonda. Chunki hamma ma'lumot olmoqchi bo'lsa ham telefonda ma'lumotlar bor. Birinchi bor 6-sinfda Muhammad Al-Xorizmiy maktabiga kirganman. Va 7-sinfda ilk bor maktab matematika olimpiadasiga qatnashib ko'rganman o'zimni sinash maqsadida va u maktab ostida birinchi o'rinni egallaganman. Shundan keyin esa meni matematik ustozlar chaqirib, birinchi misollar berib ko'rgan va meni o'qitishni boshlagan. Qancha dedim muddat o'qiganman va undan keyin esa shu masalalarda yechimlar tushuntirib, matematika olimpiadasida turli masalalarni ko'rib shu masalalarni yechishga qiziqib qolganman va shu tariqa matematika olimpiadasiga kirib kelganman. Demak, ustozlaringiz sababchi bo'lgan. Sizlardachi? Siz masalan, maktabda o'qiganimda kimyo faniga qiziqqanman. Avval institutga kirish uchun gina kimyo fanini o'qishni boshlaganman va keyin 9-sinf paytimda maktab bosqichidagi kimyo fan olimpiadasida ishtirok etganman. Undan keyin shahar, viloyat bosqichlarida g'olib bo'lganimdan keyin xabar topganmanki, O'zbekiston terma jamoasi bo'lib, turli xil xalqaro olimpiadalarda, boshqa olimpiadalarda qatnashish mumkinligini bilganman. Bundan keyin xalqaro olimpiadalarga qiziqqanman. O'zbekistonda kimlar qatnashgan, qanaqa qilib qatnashish mumkin, saralash bosqichlari haqida ma'lumot topib qiziqishga harakat qilganman va shundan keyin xalqaro olimpiadalar uchun jiddiyroq tayyorgarlik ko'rishni boshlaganman. Va hozirgi kunda xalqaro olimpiada qatnashchisisiz. Men yoshligimdan beri matematika fanida juda qiziqqanman va matematika fani, hisob-kitoblar, hamma narsa menga oson berilgan. Shuning uchun men shunaqa aniq fanlarga qiziqishim tufayli men Abu Libinchno nomidagi ixtisoslashgan maktabga kirganman 7-sinfda. 7-sinf bizda saralab olinmagan, chunki u payt karantin bo'lgan. Keyin men 8-sinfda kirganman. И мен кимё юнәлишне таңлаганмын. И хәзерге көндә мен терме җәмәгать азосымы. Сабапчы ким булган? Мені адам белән аем өзе банкир ва додам математика фәне устазы. Мен яшьлегемдә мен ата-анам доктор булганлыгы сабабле кимё-биология сахасына кызыкыш булган ва мен хам оша доктор булам дип яшьлегемдә кимё-биология сахасына хуганмын. Keyin bir ustozim, kimyo ustozim bo'lganlar, shu kishi meni kimyo sohasiga qiziqtirganlar. Bu olimpiada degan narsa endi qanday qilib, masalan, bir marta siz qatnashtirib yutdingiz, keyin o'zingizni to'xtatib bo'lmaydi. Buni o'zini qandaydir nima desa. U olimpiadadan keyingi natija. Siz bu sohani tanlashingiz sababchi nima bo'ldi? Bu sohani shu ota-onam degan. Ota-onangiz doktor bo'lganligi shu sohani tanladingiz, tamom. Yo, o'zimni qiziqtirgan. Kim ota-onangiz kim?
kim matematika va kimyo sohalariga gumanitar o'sha bilmagan fanlarga, aniq fanlarga qiziqqanman yoshligimdan. Keyin shu kimyo sohasini tanlaganman. Ham ota-onam sababchi bo'lgan, ham maktabdagi o'qituvchilarim mani shu fanga qiziqtirgan. Keyin shu sohada o'qish boshlaganman. Ana endi sizga savol. Siz shifokor bo'laman deb o'qishni boshlagan ekansiz. Hozirgi kunda fikrlaringiz o'zgarmadimi? Chunki ximik texnolog bo'lmoqchidirsiz. Balki qanaqadir kimyo bo'yicha PhD yoqlamoqchidirsiz, nasib bo'lsa albatta. Ha, albatta, o'zgarib hozirda aniq emas. Endi masalan, shuncha yil kimyo o'qigandan keyin fikrlar ham o'zgardi. Ha, ehtimol bo'lish ehtimolligi bor. Holatlarda fan olimpiadalarida shu g'alabaga erishish, umuman mana shu yo'nalishda bir muvaffaqiyat qozonishni birinchi sababi avvalo bolaning iqtidori bo'lsa, asosiy sababi ota-onasi bo'ladi. Ota-ona uyida mana shu bolaga mana masalan bularga shu doktor bo'lishing kerak, doktorlikka, mana bu oddiygina doktor bo'lishni nima fanda o'qish kerak? Ha, biologiya, kimyo. Ha, kimyo bu bola o'sha yoshligidan mana shu tushuncha atrofida fikrlay boshlaydi. Va bu kasbni egasi bo'lishim uchun, demak, men kimyo degan fanni o'qishim kerak, biologiya degan fanni o'qishim kerak degan bir xulosaga keladi. A, tabiiyki, o'qituvchilar, ustozlarimiz maktabda mazkur yo'nalish bo'yicha ayrim narsalar tushuntira boshlagandan keyin o'quvchida qandaydir qiziqishlar paydo bo'ladi va u sekin-sekin mana bularning gapidan e'tibor bering, ana hammalari birinchi marta olimpiada, ana siz aytayapsiz-ku, olimpiada qatnashganda emas, qiziqqaningizda eting deyapti. Yo'q, u yerda aslida bular tomonidan men qo'shilaman, chunki o'zim ham yoshligimda matematikadan olimpiadaga ishtirok etganman. O'zim ham ancha ozmi ko'pmi natijalarimiz bor. Pinachiga teng. Ha, uni u 3-14 u yonlargacha eta olamiz, 15 u yog'i. Xullas, men nima demoqchiman? Bularni misol uchun o'sha birinchi marta ishtirok etishi bilanoq qandaydir natijaga erishishi bularda haligi odamga o'ziga bo'lgan ishonchni paydo qiladi. Mana birinchi qadam mana shu yerdan bu yo'nalishda davom etamizmi yoki to'xtaymizmi degan narsaga olib keladi. Ba'zilar shundan ruhlanib davom etib ketsa, kimlardir mana shundan ruhan balki to'xtatadi. Misol uchun, balki u o'sha to'xtatgan, ya'ni yutqizgan yoki bir mag'lubiyatga uchragan holatlarda ustozi va ota-onasi yana ularga borib taqaladiki, shu muhitdan olib chiqib yana unga bir ruhlantirib, yana bitta bir motivatsiya beradigan bo'lsa, balki bular yoki o'sha haligi holatdan yana kattaroq natijaga erishadi. Masalan, men o'zimni bevosita o'qituvchilik, pedagogik faoliyatim bo'lgan bolalarim bilan hattoki o'zim ishlaganman, o'zim o'qitganman. Ayrim holatlarda bo'ladi, farzandlarim ko'z tegmasin, yaxshi imtihonlardan yaxshi ana natijalarni ko'rsatgan. Hali men o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritardim. Hali men deylik mana vazirlikka yoki qatqadir ishga kelmasimdan oldin natija qilib berishgan katta o'g'limiz prezident maktabiga imtihonlardan o'tib kirgan. Chunki uydagi muhit bizda juda ham hozir ham uyimizda doskamiz bor. Hozir ham o'sha vaqtimiz bo'lganda bolalar bilan bevosita ishlaymiz. Kichkinalari eng asosiy mana bitta g'oyam bor, chunki mana oilamiz, mana ota-onam ham xuddi shunaqa yo'lda bo'lganlar. Ya'ni eng birinchi bosh farzandga ularga namuna sifatida, ya'niki birinchi mana shu bosh farzandga yo'lini, ilm, bilim, tarbiyani asosiy e'tiborni berish kerakki, qolgan ikkita farzandlar, uchta bo'lari bitta xuddi shunday yo'lga havas paydo bo'lish kerak. O'shangacha og'ir kechadi, lekin birinchisi shu natijalarni bera boshlasa, erisha boshlasa, bilinki keyingilarida oson kechadi bu. Birinchidan ham havas paydo bo'ladi, ham metodika bor. Shu toifadagi masalan va ba'zida siz aytmoqchi bo'lgan o'sha oilada aytaylik, bunday o'sha ota-ona tomonidan bunday qo'llab-quvvatlov bo'lmasligi mumkin yoki u ota-ona umuman ta'limdan yoki tarbiyadan uzoq bo'lishi mumkin. Bu bilasizmi? Bu birinchi navbatda mana shunaqa insonlar bilaman, men hech esimdan chiqmaydi. Qashqadaryoga borganda bir katta otaxon bilan suhbatlashganman. U bilan suhbatlashsangiz, uncha-muncha ilmli, bilimli odamdan juda keng tafakkurga ega. U o'qimagandir, qo'lida diplomi yo'qdir, lekin inson sifatida va fikrlashi, hozirgi kunga qarashlari va farzandlarini tarbiyasiga bo'lgan e'tibori mutlaqo boshqacha. Ya'ni bular shunaqa o'sha odam aytadiki, uni bolalari juda yaxshi joylarda ham ishlaydi va hokazo, menga o'xshab deb tushuntiradilar. Ya'ni mana biz qiynaldik, lekin
mana shunaqa hozirgi kunda mana kunuzda yoki bir qandaydir ijtimoiy tarmoqlarda kuzatsangiz, novvoy oddiy insonlari bitta, ikkita, uchtala farzandlari prezident maktablarida juda og'ir, qattiq imtihonlardan o'tishadi ular. Ancha keskin. Mana shunday bir qiyinchilik bilan imtihonlardan o'tib o'qishyapti. Nima uchun? Chunki u insonlarda deylikki mana o'zidan misol uchun mana shunday muvaffaqiyat bo'lmasligi mumkin, lekin u o'zi hayot davomida farzandlarini bu yo'ldan emas, tushunib, ongli ravishda qo'l mehnati emas, keling buni aqliy mehnat tomonidan mablag' topadigan aqliy mehnat tomon evaziga bir yashash sharoiti unga mezon qilib berishga harakat qiladigan ota-onalarimiz bor-da. Xo'p, nariga ota-onalarchi. Masalan, mana vazirlikda ham seleksiya degan narsamiz bor. O'quvchilarni onlayn yoki bir turli olimpiadalardagi hozir ham bor bunaqa ro'y anaqamiz. Shunaqa holatlar bo'ladi, haqiqatda ham iqtidorga ega o'quvchi yoki o'sha farzandi. Mana rahmat, mana ta'lim tizimida shunaqa direktorlarimiz bor, shunaqa ustozlarimiz bor. Men juda ko'pchiligini bilaman. Endi men nom-nom aytishimga hojat yo'qdir. Mana shu direktorlarimiz, kerak bo'lsa ustozlarimiz qobiliyati bor o'quvchilar uchun bugungi kunda kerak bo'lsa siz aytayotgan o'shanday kichkina-kichkina muammolarni hal qilib berishga yordam berishadi. Kerak bo'lsa o'zining cho'ntagida. Kerak, bu buni menimcha bu bilasizmi, bu ham butun O'zbekistondagi misol uchun 6 million 200 ming o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, har bitta o'quvchini mana yuqorida turgan yoki qanaqadir mas'ul uni his qila olmaydi. Uni his qiladigan odam uni yonida, ustozi, maktab direktori, maktab jamoasi. Misol uchun mana shunday holatlar bor bugungi kunda. Mana shunaqa iqtidorlilarni ular u yerda misol uchun o'sha quyi siz aytayotgan bosqichlarda himoyalasa yoki bir qandaydir yordamlar berilsa, shunaqa o'quvchilar bor. Mana men endi yana aytaman, nom-nom ayta olmayman. Mana bu yerdagi mana masalan mana shu yigitimiz biladi, oilaviy sharoitlarida muammolari bor bolalar bugungi kunda respublika olimpiadasida yutgani uchun 10 million, 20 million ancha-muncha mana shu bitta uzoqqa ketmaylik. Bitta mana shu bola mana hozirgi kungacha faoliyati davomida yoki bulardan faoliyati davomida mana dalerdan boshlay qolaylik. Nech pul mablag' mukofot sifatida qabul qilib oldi? Mendan 20-25 million. 9 sinfda o'qiydi hali. Men farzandlarimni o'sha yoshligidan hammasini o'ziga yarasha qiziqishlari bo'lgan. Katta o'g'limda ko'proq suzishga bo'lgan, shaxmatga bo'lgan, i matematikaga, to'g'ri kurslariga qatnaganman. Vaqtimni hech qachon ayamaganman bolalarim uchun. Uchala bolamga ham bir xil da ana qilib vaqt ajratganman. Misol o'qishdan keyin kattamni suzishga olib borardim, undan chiqib shaxmatga olib borardim, undan chiqib matematikaga olib borardim. Shu orada buni to'garakka ham olib borardim. Barkamol avlodga to'garakka qiziqqani uchun to'garakda ham olib borardim. O'sha paytlarda buni ingliz tiliga ko'proq qiziqishiga bo'lgani uchun ingliz tiliga olib borganman. Lekin o'sha yerda milliy taqinchoqlar xonasini ko'rib qolib, o'sha yerda oyi men ham o'sha taqinchoqlarda yashashga harakat qilaman deganda, yo'q, senga bu katta ayollarning ishi, sen hali buni eplay olmaysan, hali yetti son deganimda, yo'q oyi, ham ingliz tilini o'qiyman, ham buni bajaraman, menga bunga ruxsat bering deganda, mayli ko'rgin deb qo'yganman, o'sha to'garakka qo'yganman. O'sha to'garakda ko'rib, o'sha bir oyda shunaqa chiroyli taqinchoqlar yasagan, shuna chiroyli o'yinchoqlar yasaganda, o'sha kechasi bilan qiziqib ketib, yot, uxlagin, sen ko'z nuringa ta'sir qilar, yo'q oyijon, ishlayman, o'shani yasayman deb o'zida harakat bo'lgani uchun ko'proq adasi bilan qo'llab-quvvatladik bolalarni. Har doim nima desalar qildik. Mana katta o'g'lim Yevropada o'qishga kirdilar, ikkinchi o'g'lim Turkiyada o'qiyaptilar. Hozir men bu kichkina qizim 14 yosh, 9 sinf o'quvchisi, lekin men 9 yoshida Indoneziya davlatida bo'lgan xalqaro festivalda ishtirok etdi. Xalqaro festivalda ishtirok etganda shunchalar ona sifatida o'zim xursand bo'ldim. Butun jahon festivalida ishtirok etganda o'zi yasagan o'yinchoq bilan o'sha festivallar boshlig'i buni o'rtaga olib chiqib, shu darajadalik baho berdiki, bunga patent olinglar. Bu ish jahon bo'yicha hali yo'q, bu o'zining ixtirosi bo'pti, o'zi qilgan ixtiro bo'pti. Patentlashtiringlar. Hozirgi kunda o'yinchoqlarni patentlashtirilgan. O'sha jahon bo'yicha hozir 7 ta davlatga savdosini yo'lga qo'yganmiz. I anaqa 5 ta davlatda xalqaro festivallarda ishtirok etib, 3 ta davlatdan yutib kelgan. И o'zimizda hozir 30 dan ziyod milliy ko'rgazmalarni. Yana bitta narsani aytaymi? Hozir eshityapsizlar, bitta o'g'illari qaysi davlatda, yana bitta farzandi qaysi davlatda, bu qizlari yana qandaydir natija. Demakki, ana shu mashaqqatli ona degan vazifani evaziga ularning farzandlari o'z o'rnini, o'z joyini jahonda egallayapti, jahon miqyosida. Endi eng qizig'i e'tibor beraylik, bu farzand, bu ota-ona
O'zbekistonni farzandi, O'zbekistonni ota-onasi. Mana shunday sabr bilan dunyoni zabt etayotgan qaysidir ma'noda, qaysidir davlatlar zabt etayotgan onaga menimcha alohida olqishlab qo'yishdi, u arziydi. Rahmat. 60 dan ziyod ishchilar bor, imkoniyati cheklangan ayollar ish bilan ta'minlangan. Ular uyda o'tirgan holatda mahsulotlarni yasashadi. Biz dastavka qilib jo'natamiz, tayyor bo'lgan mahsulotni qabul qilib, biz chetga chiqamiz o'sha. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bu qizimizni ilm olgan joylarni aytdilar, hunar o'rgangan joylar, Barkamol avlod to'garagi. Barkamol avlod to'garagi har bir tumanda joylashgan. U yerda turli xil bilim ilm va hunar o'rganishingiz mumkin va davlatimiz tomonidan tashkil qilingan mutlaqo bepul to'garaklar. Bepul to'garaklar. Onajonim, eng asosiy investitsiyani bunga vaqt ajratganlari bilan qilganlar. Ilm fan sohasida gapiradigan bo'lsam, o'zimni kasbimdan kelib chiqib, 3 yil, 4 yil oldingi holatda olimpiada to'g'risida gapiradigan bo'lsak, faqatgina maktab, tuman Respublika olimpiadalari fanlar bo'yicha o'tkaziladigani to'g'risida ma'lumot bor edi-da, xalqaro olimpiadalar to'g'risida kamroq ma'lumot o'quvchilarga kelardi. Bu birinchisi, men birinchi bilgan xalqaro olimpiadam bu kimyo-biologiya bo'yicha topshirilgan olimpiadalar edi. Hozir barcha fan bo'yicha xalqaro olimpiadalar to'g'risida ma'lumot bemalol olinadigan o'quvchilarga yetkazilishiga asos bor bu yerda. Endi maktab sohasiga keladigan bo'lsak, o'zimizni maktabdagi olib boriladigan ish to'g'risida gapirsam, bizda variativ sinflar 7 sinfdan ochilgan. O'tgan yili o'zimizni o'quvchimiz biologiya fanidan xalqaro olimpiadada Behruz 2-chi faxrli 2-chi o'rinni olib keldi, bizning maktab o'quvchisi. Bu o'quvchini o'rin olgani ham bizning maktab o'quvchilariga juda ham katta stimul bo'ldi. Xalqaro olimpiadada 2-chi o'rinni olib keldi u. Demak, o'quvchilar bilan uchrashuv o'tkazildi, ko'proq shu bolani, demak, qanaqa qilib shu holatga kelgani, o'quvchilar bilan o'qituvchilar bilan olib borilgan ishlar to'g'risida o'tkazilgan uchrashuv ham o'quvchilarga, demak, juda ham katta motivatsiya berdi. Endi maktabimizda olib boriladigan ish to'g'risida aytsam, 7 sinfdan kimyo-biologiyaga chuqurlashtirilgan hamda ingliz tili va ona tiliga chuqurlashtirilgan sinflar ochilgan. 10 sinfga o'tganda, 9 sinfdan 10 ga o'tganda barcha maktablarda variativ sinflar ochiladi. Bu ham juda ham katta bolalarga foyda berilayotgan tomoni, chunki bitta sinfda ilgari o'qishga qiziqadigan ham bo'lgan, hunarga qiziqadigan o'quvchi ham o'qigan. Masalan, vaqtni o'qituvchi hamma o'quvchiga baravar taqsimlaydi. Ba'zan pas o'zlashtiruvchi o'quvchi ketgan vaqtda aloqa o'quvchi orqada qolib ketishi ham bo'lganda, o'ziga yetarli nimani ola olmagan. Endi hozir variativ sinf bizda ximiya biologiyaga ixtisoslashtirilgan hamda ingliz tili va ona tili adabiyotga ixtisoslashtirilgan variativ sinf ochilgan. Demak, bu sinflarda asosan shu fanlar chuqurlashtirib o'zlashtiriladi. Bu yana ham bolalarni ham fanga ham, demak, olimpiada bormi, yutuqlarga yetaklashga asos bo'ladi deb o'ylayman. Endi hozir men bularni so'zlarini eshitib turib, ochig'ini aytsam, o'quvchini umuman farzandni qanaqangidir yo'nalishga shakllanishi boshlab oiladan boshlanadi. Oilada ota-ona 7 yoshgacha bolani qiziqishini aniqlay olishsa, birinchisi. Ikkinchisi, oilada kitob o'qishga ota-onani o'zligi misol tariqasida ko'rsatib, hech bo'lmasa ishdan kelgan taqdirda ham yarim soatga oldiga kitob qo'yib, farzandiga agar shu tariqa namuna bo'la olsa, bolada kitobga qiziqish paydo bo'ladi. Maktabga chiqqandan keyin albatta maktab o'qituvchisi bilan hamkorlikda olib borilgan ish menimcha juda ham katta yutuq beradi. Chunki mana bular farzandlarni qiziqishini har birini aniqlay olganlar, vaqtni ajratganlar. A maktabda bizda ham hamma fandan qatnashadigan o'quvchilar bor, maktab to'garaklari bor. Biz masalan katta, juda ham katta ishlar amalga oshirilib borilyapti. Buni misol qilib aytsam, har bir fan o'qituvchisi o'zini fanidan iqtidorli o'quvchini aniqlaydi. Yil davomida bitta o'zi emas, bizda masalan fan o'qituvchilari birgalikda bir safar men ishlasam o'sha o'quvchi bilan, keyingi safar boshqasi ishlab to'ldirib boriladi. Matematika sohasini avvalambor yaxshilab, mukammal o'rganib va IT sohasi undan keyin esa IT sohasini o'rganmoqchiman, chunki IT sohada avvalambor matematika sohasi muhim o'rin tutadi. O'zbekiston davlatida IT sohasini mukammal rivojlantirmoqchiman. Xo'p, mana yana bitta kimyo mutaxassisi, bo'lajak mutaxassisi o'tiribdilar. Sizchi?
Sizni rejalaringiz qanday? Hozirgi kunda nafaqat kimyo, balki ona til adabiyot va ingliz tiliga ham e'tiborimni qaratganman va kelajakdagi orzularim bu mana shu chet elliklar bilan hamkorlikda O'zbekistonni yanada rivojiga hissa qo'shish. Ekologiya sohasi bo'yicha sababi bizning maktabimiz mana shu xalqaro O'rta Osiyoda yagona bo'lgan yashil bayroq mukofotiga sazovor bo'lgan va xalqaro forumlarda ishtirok etganim bois mana shu ekologiya sohasiga qiziqqanman va mana shu soha bo'yicha rivojlantirish niyatlarim bor. Maktab bitirganimdan keyin yo'nalishim tibbiyot sohasi bo'yicha davom ettirmoqchiman. Meditsina sohasini yanada yaxshiroq o'rganib, yaxshi shifokor bo'lib yetishmoqchiman. Hozirda kimyo o'qiyapman, lekin kelajakdagi maqsadlarim hali aniq emas. Menda ikkita yo'l turibdi: shifokor bo'lish va kimyo sohasidan ketish. Kelajakda yana boshqa xil tillarni o'qib, dunyoning nufuzli universitetlariga kirishni xohlagan bo'lardim va o'sha kimyo sohasidan ketamanmi yoki meditsinami, shu o'z kasbimni o'sha yaxshiroq egasi bo'lib foyda keltirish niyatim bor shunaqa. O'z joyku talabasi bo'laman, 2-kurs talabasi Hasanova Barno. Bizda har xil tanlovlar o'tkaziladi, shu bosqichlar bo'yicha 1-kurs, 2-kurs farqi yo'q, lekin tanlov bo'ladi. O'shanda kim yutsa, g'olib bo'lsa, mukofotlari bo'ladi. O'sha 1-2-3 o'rinlargacha pul mukofotlari beriladi. Keyin universitetlar aro ham musobaqalar uyushtiriladi. Avvalo shu har bitta bola, inson o'zini topa olish kerak. Ya'ni o'zini topa olish kerak deganda mana bu qizimizni ko'rib, mana menda havas. Aqliy mehnat emas, qo'l mehnati, lekin u o'ziga yarasha ijodkorlik va bir mohirlik talab qilinadi. Mana ular topa, o'zlarini topdi. U bitta gap borki, inson bizani bitta bir ustozimiz bo'lardi-da, shu qorovul bo'l, lekin eng zo'ri bo'ldirdi. Mana shu narsada, mana bularni jurnalistika sohasi bo'ladimi, mana bularda vrachlik yoki matematik yoki mana bu qizimizni misol uchun bir kasb yoki ustoz o'qituvchi bo'ladimi, shu ma'lum ushlagan, egallagan, tanlagan sohani eng zo'ri bo'lishga harakat qilish kerak. U hali siz aytgan hali mashg'ulligini qo'yib turing deganingiz, u keyin o'zi keladi. Agarki u zo'r bo'lmasangiz, bilingki u kelmaydi. U mashhurlik. Shuning uchun eng yaxshisi bo'lishga harakat qilish kerak. Avvalo odam, inson, bola, o'quvchi o'zini topa olish kerak. Nimada ko'radi? Qo'l mehnatimi, aqliy mehnat qaysi fanda, qo'l mehnatini qaysi birida unda iqtidor sezyapti o'zida. Shuni tinmasdan, uyalmasdan rivojlantirish kerak, mehnat qilish kerak, ustozlardan, kerakli odamlardan maslahatini olish kerak. Umid aka, bilasiz, farqi bor: a'lochi o'quvchi va iqtidorli o'quvchi. Iqtidorli o'quvchi har doim ham a'lochi o'quvchi bo'la olmaydi. Nima deysiz bu fikrimga? Bu endi bu qaysi nuqtadan qarashga qaraganda, agarki misol uchun iqtidorni yo'nalishlari bor. Masalan, mana iqtidorli o'quvchi, mana misol uchun mana shu yigitlardan aytaman. Mana yigitlar misol uchun kimyodan zo'r bo'lishi mumkin, lekin adabiyotdan she'r ayta olmasligi mumkin. Bola iqtidorli kimyo yo'nalishda, lekin kimyo adabiyotdan 4 baho olgan evaziga balki a'lochi emasdir. Assalomu alaykum. Men Uchtepa tumani 81-idum kimyo fani ustoziman, Matiyaku Vozilxumor. Bizda ham shu xalqaro olimpiadaga chiqqan o'quvchilarimiz bor va yana izdoshlarimiz davom qilmoqda. Kelajakda endi natijalarini ko'ramiz degan umiddamiz. Mana shu birinchi biz mana shu maktabimizda xalqaro olimpiadaga chiqib, dunyoga tanitib bergan Mahmudov Abdulloh o'g'limiz edi. Yuqori natijalarni berdi o'zining qiziqishi, intiluvchanligi bilan. Har bir o'quvchi o'sha fanga astoydil qiziqsa, siz aytgandek ko'zi chaqnab turadi deysiz-ku, o'sha qiziqishi qanchalik bo'lsa, u bola qancha o'sha fan qiyin bo'lsa ham uni uddalay olishga, o'rganishga harakat qiladi. Demak, faqat olayotgan beshiga qaramaysiz siz ham? Yo'q, olayotgan beshiga u o'quvchi o'zi qiziqishi bo'lsa, ustoz, men mana shu narsani yoki qandaydir siz qiziqarli biror narsani ko'rsatgan bo'lsangiz, qiziqib oldingizga keladi. Mana shu narsa qanday ustoz deb sekingina so'raydi. Yoki qiziqib o'zi dilidagi gapini ayta oladi, yoki qiziqishini qandaydir bir savolga javoblar berish orqali ham u bolaning qanaqa zehni o'tkirligini bilib olasiz. Televizor orqali ko'rayotgan juda ko'p bizni yoshdagilar ayniqsa biladi. Bular bilmaydi, chunki bular bu davrda ko'rishyapti. Biz deylik, mana mutaxassis sifatida bu davrda ishlayotgan bo'lsak, o'quvchi bo'lib bularni yoshda deylik, mana 2000-yillarda ishtirok etganmizda, o'sha paytlar hattoki viza xarajatlaringizni, vizangizni umuman qaysidir mamlakatga borishingiz uchun borku, o'sha narsani
qilishingiz bir murakkab jarayon bo'lardi. Shunaqa holatlar bo'lganki, oddiygina sabablar tufayli terma jamoa o'sha xalqaro olimpiadalarda qatnashmagan paytlar bo'lgan. Men uni yillari bilan sanay olamanda, mana bugungi kunda bularda men misol uchun ko'p havas qilamiz, ko'p uchrashganlarda aytamizki, bu kabi muammolar yo'q. Yo'l kira xarajatlaringiz bormi? O'sha u yerdagi ba'zi hammasi o'sha davlat tomonidan qoplanadi. Undan tashqari, bu yerda O'zbekistonda u olimpiadadan oldin bir hafta 10 kunlik o'sha ovqatlanishi, yashashi hammasi inobatga olingan, ustozlari biriktirilgan holda tayyorgarlik jarayonlari tashkil qilinadi. Undan tashqari, ularni hali tantanali kutib olish bormi, tantanali taqdirlash, hamma hurmat izzatlarini joyiga qo'yishga hozir hamma narsa shay. Faqatgina natija ko'rsatishga. Mumkinda 170 million pul mukofoti olishadi. Oltin medallar bilan taqdirlanishsa, o'qituvchilari ham 150 million mablag' olishadi. Bir paytda o'zida. Agarda g'olib bo'lgan o'quvchi, mana bular misol aytaman, misol uchun, agar mazkur fan yo'nalishi bo'yicha ustozlik qiladigan bo'lsa, pedagogik faoliyatni davom ettiradigan bo'lsa, bularni oylik ish maoshiga 150%. Agar respublika fan olimpiadasining g'olibi o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritsa, 100% mablag'. Ya'ni agar deylik, men 6 million, 7 million maosh oladigan bo'lsa, u 100 respublika g'olibi bo'lsa 12 million oladi, 14 million oladi. Xalqaro olimpiada g'olibi bo'lsa 18 million mablag' oladi. Bu aniq qaror bilan, davlat prezident qarori bilan belgilab qo'yilgan va amalda hozirgi kunda ijrosi ham bor bu narsalar. Bundan tashqari yigitlarimizga, qizlarimizga, g'olib o'quvchilarga xalqaro olimpiada yutib ketgan kelgandan keyin ixtiyoriy, demak, davlat oliy ta'lim muassasalariga grant asosida o'qishadi. Undan tashqari, misol uchun respublika olimpiadasini g'olib bo'ladigan bo'lsa, ular demak o'sha fan yo'nalishida maksimal ball beradi. Jahon olimpiadasida qatnashishlik birinchisi qachon bo'lgan O'zbekiston nomida? O'zbekiston 1997-yildan boshlab biologiya fanidan va matematika fanidan xalqaro olimpiadalarda ishtirok etishni boshlagan. Bular birinchi yaxshi natija qachon? Birinchi yaxshi natijani adashmasam biologiyadan ham bronza medallar bo'lgan, o'sha 98-yillarda birinchi yaxshi natijani matematikadan biz amalga oshirganmiz desak maqtanchoqlik bo'lar, lekin bu tarix. Haqiqatan 2001-yilda eng yaxshi natijalardan biri qayd etilgan, bitta kumush. Terma jamoamiz Amerikada o'tkazilgan 42-chi xalqaro matematika olimpiadasida men va yana 5 nafar, 6 nafar o'quvchilar ishtirok etganmiz. Bitta kumush, 3 bronza medallarni qo'lga kiritganmiz. Oltin olingan olimpiadalar ham bo'lgan. Oltin olingan olimpiadalar bor. Biologiya fanida, kimyo fanlarida oltin medallarimiz bor. Matematika fanida hozircha eng katta asosiy urg'uni shunga beryapmiz. Matematikada oltin olish niyatimiz va yana bitta sensatsion natija o'tgan yil qayd etilgan. IT yo'nalishi bo'yicha bizda 2015-yildan buyon boshlanib qatnashib kelayotgan bo'lsak, medalimiz bo'lmagan. O'tgan yil 2 bronza medalni qo'lga kiritganmiz. Bu bo'yicha ham, bu yo'nalishda ham ishonchimiz va hali kutilmalarimiz yuqori. 2000-yillarni oladigan bo'lsak, men misol uchun buni yashirmaymiz, ko'p joyda aytamiz. Haqiqatda fan yo'nalishida ketganlar kam bo'lgan. Sabab umuman havas qayerdan paydo bo'ladi? Mana yoshlardan so'rasangiz, masalan, mana jurnalistlar kimgadir havas qiladi, mana juda chiroyli gapiradi, hayotda ham yaxshi, juda yaxshi kiyinadi, juda yaxshi o'zini tutadi deb bir havas natijasida sizga ergashadi. Misol uchun, fanda ham xuddi shunday. Ya'ni fanda umuman bolalar psixologiyasini aytayapmanki, kimga atrofda kimga havas qilsa, o'sha kasbni egasi bo'lishga intiladi. Barcha bola menimcha shunday nazarimda. Endi ayrim holatlardagi o'sha istisnolar bo'lishi mumkin, qandaydir o'sha ko'rsatmalar bilan, boshqalar bilan. O'sha davrlarda balki o'sha tadbirkormi, balki o'sha bank sohasini vakili, balki bir iqtisod sohasidagi vakili hayoti boshqalardan ko'ra yaxshiroq bo'lgani sababli deb o'ylayman. Ko'pchilik yoshlar aniq fanni egalari mana shu tomonga burilgan. Hozirgi kunda qaysi, masalan, bolada iqtidor bo'ladigan bo'lsa, hali aytilar, mana kimyoni ham asosi matematika, aytaylik. Qaysidir fanni mukammal bilishi balki o'sha fanda olim yoki akademik yoki bir ilm egasi bo'lish bilan bir qatorda, qandaydir shu sohada, mana ayniqsa xorijiy mamlakatlarda xuddi shunday bir tadbirkorlik deymizmi yoki bir ishlab chiqarish yoki bir shu sohani rivojlantirish, shu bilimni qaysidir ma'noda bozor mexanizmlariga qo'shish
qo'shgan holatda rivojlantirish. Mana men o'tgan yili Samsung kompaniyasiga borganmizda. Samsung kompaniyasida aynan ular mana katta juda bir korporatsiya, endi u Koreya, Janubiy Koreyaning asosiy bir yuragi hisoblanadigan bir korporatsiya hisoblanadi. Shu yerda mana shunday korporatsiyada ilm fanni rivojlantirishga yo'naltirilgan loyihalari bor. Ya'ni ular tomonidan grantlar ajratilyapti olimlarga. Olimlar o'sha bevosita o'sha korporatsiya uni ishlab chiqarishiga daxldor bir loyihalar ustida bosh qotiradi. A olimlar esa maktab o'quvchilarini o'zlariga yonida yonma-yon ishlash uchun shogird sifatida qabul qilyapti. 10-11 sinf yoshdagi bolalar bevosita oylik berishyapti o'sha loyiha mablag'i evaziga. Ham kompaniya uchun ular nimadir ixtirolar haqida bosh qotiryapti. Ham o'quvchi kelajakda o'zini aynan shu yo'nalishda ko'rishini 10 sinfda yo'q his qiladi va aynan shu yo'nalishni tanlaydi. Mana endi bu yerda bitta taklif va ayniqsa bu katta ishlab chiqaruvchilarimizga gigant hali bizda O'zbekistonda ham juda katta kompaniyalar bor. Ana ular ni vaqti keldi mana shunday biz aytayotgan umuman Samsung kompaniyasidagi g'oya atrofida mana shu maktab o'quvchilari umuman olimlarga kelajagi bor loyihalarni berishga va maktabdagi hal etilgan iqtidorli yoshlarni ularga bog'lab qo'yishga ularda imkoniyat bor va buni qilish kerak. Bu ayni hozir vaqti. Mana misol uchun mana qizimizni ham qarasangiz, ana hozirgi kunda 50 ta 60 ta shogirdlarim bor deydilar, ha? Chunki bu narsa ishlab chiqarishingiz kengaygani sari qandaydir faoliyat kengaygan sari bunga ehtiyoj paydo bo'ladi. U yerda ham xuddi shunday. Demakki, bu yerda misol uchun o'sha tadbirkorlik yoki ishlab chiqarish bu hammasiga bugungi kunda mana bitta gap borki, tadbirkorlik ham 21 asrda bilim, malakani ko'proq talab qiladi. Chunki dunyo taraqqiyoti, rivojlanishi juda jadal davom etyapti. Ilgarigi davrda aytaylik 30 yil oldingi tadbirkor bilan hozirgini yonma-yon qo'yib bo'lmaydi. Hozir raqamlashtirmasangiz, hozir juda ko'p narsalar inobatga olmasangiz, ishchilaringiz bilan dialogingiz yoki quyi tizim bilan bir tizimlashtirishingiz bo'lmasa, bu tabiiyki boshqa tomonga qarab ishlaringizda siljish bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan hali bularning savoliga javobki, bu hamma sohada hammasini bitta nuqtaga olib boradi. Bu bilim, kitob, o'qish, o'rganish. Respublikamiz hududida 45 ta yangi texnopark, innovatsion markaz, biznes akselerator, biznes inkubator, coworking markaz, innovatsion klaster, innovatsion infratuzilmalar tashkil etilibdi. Bu hammasi yosh avlod uchun. Hozir olimpiada to'g'risida mana qatnashchilarni, ishtirokchilarni aytdik, lekin men bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bizani maktabda bu yil mental arifmetika bo'yicha o'quvchilarimiz xalqaro olimpiadaga chiqishdi. 6 kuni xudo xohlasa o'qituvchisi va ota-onalar yordamida o'quvchilarimiz biletlarni olishgan, vizalar tayyor. Dubay shahriga xalqaro olimpiadaga 3 sinf o'quvchilarimiz mental arifmetika bo'yicha xalqaro olimpiadaga ishtirok etish uchun jo'nab ketishadi. Demak, 3 sinf. 3 sinf o'quvchilarimiz. O'qituvchisi bilan birgalikda. Demak, bekorga yetilmagan har qanday buyuk insonning orqasida buyuk ona turibdi. Bu ham mana 3 sinflarimizni shu natijaga erishishiga ota-ona bilan birgalikda o'qituvchini maktabga hamkorligi deb o'ylayman. Endi maktabda qilinayotgan ishlar to'g'risida gapiradigan bo'lsam, bir 5 yil oldingi holat bilan maktabni taqqoslaydigan bo'lsa, texnik baza juda ham rivojlangan. Ko'plab texnik baza mana elektron doskalar, kompyuter kompyuterlar bilan ta'minlandik. Bu ham open budget, elektron open budget orqali maktabda juda ham texnika bazasi rivojlanib bordi. Ikkinchidan, Toshkent shahrida bir qancha maktab summativ baholash tizimasiga o'tdi. Shularning orasida bizning maktab ham summativ baholashga o'tgan. Bu baholash tizimi bolalarda qanaqangidir qotib qolgan baholash tizimidan olsam ham 3 baho olsam ham bitirib ketaman degan fikrdan uzoqlashtirishga yordam berdi. Nimaga bunaqa aytganim? Chunki bu summativ baholash bola 10 balli sistemasida o'qiydi, lekin nazorat ishi yuqoridan beriladi, loyiha ishi bilan i test oxiri har bir bo'limni tugatgandan keyin bitta nazorat ishi olib boriladi. Men buni ta'kidlab o'tmoqchi bo'lganim, loyiha ishi juda ham bolalarni ijodiy yondashishga yordam berganini ko'rdim o'zim. O'zimning fanimdan keladigan bo'lsak, mana mavzu Milliy Oskar mavzusida men bolalarni juda ham ijodiy yondashganini ko'rdim, chunki 3 ta O'zbek filmlarini
ona mavzusini ko'tarishgan guruhga bo'lingan bolalar. Ona mavzusida demak, o'zbek filmlarini nimaga shu uchta filmni olishda aynan nima tomonini milliy Oscarga nomzod qilib ko'rsata oladi. Demak, bu loyiha ishi bolalarni ham fikrlashga, ijodiy yondashishga, hamkorlik ishlashga i o'zimizni tariximizga e'tibor berishga ham undab keldi. Shu uchun ham ko'plab ishlar qilinmoqda bu soha bo'yicha. Narsani tushunish kerak. Mana har bitta davlat barcha investitsiyalarini o'zini xalqidagi masalan yigitlarga, mana iqtidorli bolalarga, men yuqorida sanab berdim, qancha imkoniyatlar va qancha mablag'lar bor. Inson har bitta oddiy oilasidagi olgan narsasini kimdandir nimadir yaxshilik ko'rsa, uni unutishi kerak emas. Hali bir kun tuz totgan dasturxoningga 40 yil salom berib, nima deydi? O'zbeklarda bir shunaqa gap bor. 40 kun ham yetadi. Ha, bu bilasizmi? Bu mana har bitta o'quvchida ham, o'zbek farzandida ham qayerda o'qishi bu muhim emas. Mayli, kimdir Amerikada, kimdir Yevropada, kimdir boshqa davlatda bu ilm o'rganish kerak. O'sha u biz 14-15 asrda ham ilm, bilim uchun o'y Chinga bordim, Xitoyga borib o'rganganlar. Bu narsalar tarix bor. Hozirgi kunda xuddi shu jarayon davom etyapti. Lekin davlatdagi jamiyatda taraqqiyoti uchun hali aytganingizdek bu yerni hali qo'yib boshqa o'z mehnati, o'z salohiyatini shu unib o'tgan joyiga qaratishga alohida e'tibor berish kerak. Buni shu ruhda kattalar sifatida biz, ota-onalar, aytaylik, maktabda tarbiya shunga oborilishi kerak va ular buni his qilishi kerak. Shu narsaga mas'ul ekanini, mana bugungi kunda davlatimiz, jamiyat, bugungi kunda qayerda mana xalqimizni soliqlardan shakllangan byudjetdan mukofot pullari beriladi, to'g'rimi? A, demakki, mana shu insonlar orasida ozgina mas'uliyat bo'lishi kerak. O'sha bolalar hozirdan bular deyilgani, bular o'ziga aytamiz-a, katta bolalar bular. Juda ham yaxshi his qiladi. Shu narsalarni his qilish kerak va o'rni kelganda, vaqti kelganda o'z bilimi, o'z mehnati, o'z sadoqati, o'z mas'uliyati bilan jamiyatni o'zgartirish uchun qaysidir joylarda kerak bo'lsa taraqqiyotni keyingi bosqichiga olib chiqish uchun, deylik, mana siz aytayotgan o'sha xorijdan olib kelinayapti-da, o'sha mablag' berib ishlatyapmiz, o'rganyapmiz degan joylarda o'zimizni mutaxassislarni o'sha yerlarda ko'rishga harakat bo'lish kerak. Bolalarni kitob o'qishga qiziqishini orttirishimiz. Hozirgi davrda, demak, bolani qiziqishini qaysi fanga qiziqishini albatta inobatga olishimiz, ish tomonini rivojlantirishga harakat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Butunjahon bozorlarga kirib borish, O'zbekiston albatta tanitish, o'zimni maqsadim yurist bo'lish. Biroq ota-onalar farzandlari bilan birgalikda ishlasa, yanada natija chi bo'ladi degan xulosaga keldim. Rahmat. Ta'lim tarbiyaga har bir oila alohida urg'u berish kerak. Har bir inson o'zini borligini va tirikligini his qilish kerak. U o'zini topa olish kerak. O'zini o'sha tanlagan yo'nalishidan tinimsiz mehnat qilish kerak, o'qish kerak, o'rganish kerak. To'g'ri topa olish kerak. Rahmat. To'g'ri topish kerak, albatta. Shu ko'rsatuvdan bildimki, shu o'z sohasini nafaqat olimpiada bilan cheklanib qolmasdan o'z sohasini mukammal o'rganib, qaysi soha bo'lmasinki, o'z sohasini mukammal o'rganib, mukammal darajaga chiqarib, bu sohani nafaqat o'z orqali balki qolganlarga ham o'rgatib, rivojlantirish kerak va erishilmagan natijalarga erish harakat qilish kerak. O'zbekiston terma jamoasi tarkibiga qabul qilinganmiz va oldimizda yozda bo'lib o'tadigan 56-chi xalqaro kim olimpiadasi kutib turibdi. Bu olimpiadada ishtirok etib, yanada yaxshiroq natijalarni qo'lga kiritishga harakat qilishimiz kerak. O'zbekiston bayrog'ini cho'qqilarga ko'tarish, olimpiadalarga qatnashib, yaxshi natijalar qilib, kelajakda o'z kasbimni yaxshi mukammal egallab, shu O'zbekistonni yuksaklarga ko'tarish, rivojlantirish. Rahmat kattakon. Bugun mana shu studiyaga tashrif buyurgan hammaga rahmat. Yana bir bor ustozlarimizga va ota-onalarimizga rahmat deyman. Yaqinda bir joyda ovqatlanib o'tirganimda bir oilaga ko'zim tushib qoldi. Yonimda bir oila o'tirgandi, ikkita farzandi bor ekan. Adashmasam, farzandlari biri 8-sinf sinfda o'qirdi. Chunki ovqatlanib o'tirgan jarayonida otasiga, oilaga savollar tashlashni boshladi. Maktabda o'rgan mavzular haqida. Qaysi dengizga daryo tushmasdan turib, doim suvi to'lib turadi. Juda ham xursand bo'ldim. Mana shunday oilalarimiz ko'payaversin. Azizlar, bularni ko'rib turibsiz. Barchalarining muvaffaqiyatlarini ortida ota-onalari bor.
ota-ona bu buyuk kuch. Kuchli ota-onadan doim kuchli farzand bo'ladi. Shuning uchun farzandlarimizni o'qitaylik, ilmli, hunarli qilaylik. Bir maqolni ma'no jihatdan ham, amal jihatdan ham o'zgarmasligini xohlagan bo'lardim. Beshikdan qabrga qadar bilim izlang. Yoshlar kanali rostini ayting to'xshovsa edi. Salomat bo'ling.